Ay, ijtimoiy savollaringiz yo'qmi? Rustamjon domlani ko'rganim, men savol berardim. Yo, payg'ambarimiz hayotini o'rganishlik sizga sunnat emas. Nima desangiz, bu odamda hayotini o'rganmasdan dinni o'rganib bo'lmaydi. Musulmon odam o'zining dinini bilish kerak. Bir odam men shopirman deyapti. Umrida biror marta mashina haydab ko'rmagan ekan. Bironta joyga borib shopirlikni o'qib ko'rmagan. Biror marotaba kalit qayga solishni bilmaydi, lekin shopirman deyapti. Bu odam yolg'onchi. Xuddi bir odam musulmonman deyapti, payg'ambarni tanimaydi. U nimani olib kelganini bilmaydi. Dinini bilmaydi. Agar biz dinimizni bilmasak, o'zimiz ishonchli manbalardan o'rganmasak, bizni o'rgatadiganlar kelyapti. Boshqa tomonga burib. Agar bizi qizlarimizni, bizi bolalarimizni boshqa yo'nalishda dinni o'rgatib qo'yishsa, ulardan yomon odamlar paydo bo'lyapti. Hattoki dunyoda eng buzg'unchi islomiy radikallar o'zbeklardan chiqyapti. Bu yurtni aytayapman-ku. Bu qoni qizg'in odamlarni agar yomon yo'lga yetalasangiz, eng yomon odam bo'ladi. Bilasizmi, Hazrat Umarni kim o'ldirgan? Hazrati Umar'ı öldürüş için şu yurttan adam alıp geçirken. Onlar bilişti ki, bu yurtta eğer İslam'da alıp girsek, İslam Müslüman bakarsa bunlar, dünyaya üstün bularken de birinci Buhara'ya gelişken. Şunaka Buhari'ler çıkıp verdi, şunaka Tirmizi'ler, şunaka Samarkandiler çıkıp verdi, dünyaya muallim buluş hakikaten. Şunaka adam bunlar. Oşan için, yakşı ilim okuyunlar. Zor zor joylarda o'qinglar. Bizda musulmonlarda, musulmon otalarda bir tushuncha bor. Bolamni o'qitmasligim kerak, ko'chada yurmasligi kerak deydi. Payg'ambarimiz esa aytganlar. Har bir musulmon va har bir musulmonga ilm o'qishlik farz deganlar. Dunyoni yaqinda bir kishi vafot qildi, Yusuf Qarzoviy degan. Dunyo ulamolari, musulmon ulamolar jamiyatini raisi edi. Shu kishining ikkita qizlari bor edi. Bitta qizi Oxfordda yadirni fizika bo'yicha professor. Bittasi Amerikada ximiya bo'yicha professor. Bilasizmi? Shunday odam bo'lishingiz kerak. Sizlar maktabni bitirgandan keyin hayotlaring oilaga aralashib ketmasin. Sizlar zo'r o'qinglar avval. Yaxshi odam bo'lib izlaringizni, o'rinlaringizni topib olinglar. Sizlar men bir narsani o'ylayveraman. Buxoriyni kim tarbiya qilgan bilasizmi? Buxoriyni otasi o'zi olim bo'lgan. Ismoil hadis rivoyat qiladigan darajada katta olim edi. Buxoriyni onasi olim edi. Ota vafot qilgandan keyin ona shunchalik xizmat qildiki, 11 yoshida bolasiga 100 mingta hadis yodlatdi. 11 yoshidagi bolaga 100 mingta hadis yodlatish uchun maktabni tugatsa kifoya emas. U albatta institutda o'qish kerak. Universitetlarda o'qish kerak. Tushundingizmi? Bu narsa xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Sizlar jamiyatni tarbiya qilib beradigan onalar bo'lishlaring kerak edi. Yana kimda qanday savol bor? Xo'p qizlarim, salomat bo'linglar. Alloh sizlarni adashtirib qo'ymasin. O'zbegimizni haqiqiy onalari bo'linglar. O'zbekni buxoriylarini katta qiladigan musulmon qizlar bo'linglar. Sizlarga omad, hayotlaring farovon bo'lsin. Salomat bo'linglar.